Mobil ID tizimi deyken de ne düşünüyorlar? Mobil ID tizimi hazır günde fukarlarının tizimlerden elektron hükümetlerine faydalanış için kolaylık yaratıldı. Bunda birinci kılınadığı vazife Davlat Sanatı Merkezi'ye kelgen oldu. Pasportu takdim etdi ve şahsını tasdiqlatıp mobil ID tizimiga özünün imzasını, foto suratını, keyin barmoq izini biriktirgen oldu. Özünün şahsi telefon numarasını biriktirib ketadi. Keyin safar foydalanganda o'sha shaxsiy telefon nomerini aytgan holda o'ziga SMS xabarnoma yuboriladi. SMS xabarnoma orqali u tizimga kirish imkoniyati ochiladi. Bu qanday qulaylik yaratiladi? Davlat tashkilotiga murojaat qilsa ham, qaysi saytdan foydalansa ham o'sha mobil ID tizim so'ralgan joyiga o'zining telefon nomerini kiritgan holda fuqarolarga o'sha saytga kirish imkoniyatini beradi. Bu nimalarga o'zaro hozirgi kunda yordam beryapti? Elektron imzo olib yurmaydi. Login parol degan narsa esa saqlash shart emas. Telefon nomerini kiritgan holda bitta SMS xabar bilan shu saytga kirib ketiladi. Hozir kunda yangi saytlar Lisenziya.go, MyGo, ID.go yoki Argos saytlarga kirish uchun login parol so'raladi shu paytgacha. Mobil ID tomonidan so'ralmaydi. Bu qulaylikka shu tarafi bo'ldiki, shu login parol esdan chiqargan holda qulay foydalanish bo'ldi. 5 daqiqa vaqt ichida ro'yxatni o'tadi. Keyinchalik esa bu muddat qo'yilib, oldin eski tizimda elektron imzo olgan holda kirilardi, 2 yil muddatga amal qilardi. 2 yildan keyin fuqaro yana Davlat Sanoat markazi murojaat qilgan holda elektron imzosini yangilashga to'g'ri kelardi. Bu yangi chiqqan mobil ID tizimi orqali esa u cheklangan muddatga ro'yxatni o'tadi. Telefon nomerini ishlatish borish davomida hamma imkoniyatlar unga cheklov qo'yilmaydi. Qachon telefon nomeri o'zgarsa yoki telefon nomeri qanaqadir nosoz holga kelib qolsa, yana Davlat Sanoat markaziga kelgan holda o'sha nomerni o'zi nomiga biriktirib ketsagina bo'ldi. Boshqa har qanday va anaqa mobil ID tomonidan bajariladi.